Bismillahirrahmanirrahim. Biz bugün ahlak hakkındaki biz çoğun Müslümanlar hazırlaştığı tegishlik faziletlerden nihayet muhim yana bir hakkı to'xtalamiz. U bo'lsa mu yaman gumanda bo'lmaslik. Yani Müslümanlar, qarindoshlar o'zaro birisi haqida yaxshi gumanda bo'lish, yaman gumanda bo'lmaslik. Birisi ma'lum bir xato ishni qilib solganligini anglaganda yoki ma'lum bir o'sak so'zni quloqiga yetib qolgan vaqtda derhal şu kişi hakkında o palanı bunda naçarken, bunda ahlaksızken yoki degan ahirgi hükümni chiqarib etishdan ilgari o'zimizni tutib olish va qarindoshimizni ming bir turlik o'zri bilan o'ylashga tirishish. Bu biz to'la ta'kidlagan haqiqiy bir inoq islomiy jamiyat barpo qilishda qarindoshlar orasidagi inoq munosabat bu jamiyatning asosi. Bu inoq munosabatni barpo qiladigan muhim xislat, axloqlarning biri birisimiz haqida yaxshi gumanda bo'lish. Nimishqa? Chunki birimiz haqidagi yomon gumonlar. Men oldingi bir qatimliq dars so'zlaganimdek, bo'lib o birimizning niyati, maqsadi haqidagi yomon gumonlar birimizning obrazini qalbimizda o'ltiradi. Ya'ni uninga bir to'pichang tashlaydi. Unda bo'lgandan keyin biz qandami o'zimiz obrazi allaqachon qalbimizda yiqilgan bir odam bilan bir go'zal munosabat barpo qilish, yaxshi munosabat barpo qilish mumkin. Bu asosan tas. Şunlaşkı şeytanımız bizim aramızda şunda gumanını taqitishni o'ylaydi ve kuchaytirdi. Ve bizning nefsimiz bu bazı vakitte şu gumanlarımızı ko'zimizga chiroyli ko'rsatdi. İnsanda bunda bir mayillik bor. Başkalar hakkında ma'lum bir anglagan so'zga asosan, yoki o'zi ko'rgan ma'lum bir ishga asosan, yoki ma'lum bir ig'vo, fitnaga asosan qalbida ma'lum bir qarindosh haqida gumon paydo bo'lishi mumkin. Ama bu gumonning hech qanday isbotlanmagan, hech qanday pokit asosi yo'q. Ama bu gumoni başka bir qarindoshi tarafidan adaş bu unda ish emaskan. Sening gumoning xatokan deb uning gumon qilg'uchiga eskartilgan vaqtida biz qanday o'ylaymiz? Bir xillikki buni ko'nglimizga olamiz. İki sababdan. Birisi gumonimizning to'g'ri chiqishini o'ylaymiz. İnson u o'zining aql parosatining bir alomati deb qaraydi. O'zining o'tkirligining kichikgina ishlardan bir ishlarning mohiyatini, pokitini bilib olaydigan bir aql parosatga ega eman deb o'ylaydi. Ammo uning gumoni yolg'on xato chiqib qolgan vaqtda, to'g'ri men xato gumon qilib ketdimikan deb mani bo'yniga ilishni aytasiz. Shuning bilan qarshi taraf tekrar tushundirsinmi? Biz o'zimizning gumoni chiroyli ko'rinib ketganligi uchun biz bu gumonda ching turib olamiz, hatto xato chiqib qolishi bizni bearam qildi. Bayam degandek, birisi biz bir do'tkarinib qolgan bo'lamiz, xato gumon qilgan. Ikkinchisi o'zimizning qalbimizdagi egorimiz, ya'ni ichimizdagi bu ma'lum darajadagi bir g'ururimiz to'g'ri xato gumon qilib qo'yibdimi deyishga yo'l qo'ymaydi. Hatto bayam degandek biz buni aql parosatimizning bir namoyandasi deb o'ylaymiz. Odamlardan tushunadigan, kichikkina yip uchidan bir anzini fosh qila oladigan o'lmisga o'xshash parosatga egaman deb o'ylab qolamiz. Shuning bilan gumonlarimiz bizga chiroyli ko'rinib qoldi. Aqlliqligimizni ifodalaydigan bir so'ringa aylantirib olamiz. Bu nihayeti xatarlik bir ahvol. Dal mana mushu mazmunda Alloh Qur'oni Karimda biz oldin qatim so'zlab o'tgan Oisha roziyallohu anha haqidagi heliqi bo'xton taralgan vaqtda Alloh mundaq deydi. Sizlar mushu bo'xtonni anglagan vaqtinglarda, ya'ni Oisha roziyallohu anha bilan Safvan roziyallohu anhu haqidagi mushu bo'xtonni anglagan vaqtinglarda ayol mo'minlar birisi-birisiga yaxshi gumonda bo'lib, nima uchun bu aniq bo'xton demadinglar dedi. Ya'ni bir odam haqida bir gumon, ya'ni bir bo'xton taqaldi. Mana o'shunda vaqtda sizlar darhol nihoyat yo'g'on bir narsa deb olgandek asli mundaqkanda deyishning o'rniga to'xtab turinglar. U degan yaxshi musulmon kishilar, biz biladigan kishilar. Bu bir bo'xton bo'lishi mumkin deb darhol gumonga sakrashdan burun mana o'zinglarni tutib olmadinglar deb sahobalarni bunda ayblayotdi. Chunki shu bo'xton taqalgan vaqtda bo'xtonni asosligini taqatquchi Ubay ibn Salulga o'xshash munofiqlarning katta beshi bo'lsa-mu, ama nurg'un yaxshi mo'minlarmi shu bo'xtonning keyniga kirib, shuni qabul qilib, bilib bilmay, maqsadsiz tarqitib tashlagan. Dal mana mushu xil ahvolda deydi. Bu shunda bo'lgan vaqtda to'xtanglar, ava odamni yaxshi odam dedi, lekin bo'xton bo'lishi mumkin deb nima uchun o'zinglarni turmuzlashni bilmaysizlar. Shu payg'ambar alayhisalom hadis sharifda shunda deydi. Sizlar gumondan cho'qim saqlaninglar. Yolg'onlining eng yomoni gumondir deb shunda degan. Biz bu hadisni qisqacha bir tahlil qilib boqaylik.
Yani bazı gumanlar to'g'ri bo'lish ehtimoli bor. Ammo payg'ambarimiz bu yerda yolg'onning eng yomoni gumondir deb nima deydi? Menimcha bizni shu gumondan iborat shu yomon ishdan bek yiroq tursin deb uning darajasini yolg'on bilan o'xshash bir holatga, o'xshash bir darajaga ko'targan. Bo'lmasa biz gumonimizni haqiqat deb bilib olishimiz, shunga ishonib olishimiz va shu asosda birisi-birimizga muomala qilishimiz mumkin. Shu ma'noda kichik gap emas. Yolg'on islom cheklagan eng harom ishlarning biri. Endi bu yerda payg'ambarimiz hadisda gumonni yolg'onning eng yomoni ma'vo deyapti. Ya'ni yolg'onning eng kattasi. Çünkü hadisning arabchasida akzabu deb bor. Akzabu degan gap shu kazzoblikning eng kattasi, ya'ni yuqori darajasi bu gumon qilish to'g'ri deb shunday degan. Endi biz Qur'oni Karimdagi bir qancha oyatga asoslanib turib, bu gumonning qanday narsa ekanligiga haqida qisqacha to'xtalaylik. Alloh taolo Qur'oni Karimda shu imonsizlarning süpütünü süpetlep mundak deydi. Ular mundak ataşta hiç kandak ilimge ege emez. Hiç kandak ilimge ege emez. Ular fakat guman gıla ergeşidi. Guman degen hakni ispatlaşta hiç nemege yaramaydı. Guman hakni ispatlaşta hiç nemege yaramaydı. Yani kapırla, yani mümin emesle üzü bilmegen, üzü asasında hiç kandak pakiti bulmagan bir nersege ergeşi valadı. Ve muşini emeliyatta o gumandan başka nerse emez. Yani ispatlangan nerse emez. O gumanının hiç kandak delil pakiti yok. Şunlaşka guman hakni ispatlaştı hiç neme yaramaydı. Şunlaşka bizden böyle bazı vakalar hakkındaki ya ki insanlar, şahslar hakkındaki gumanlarımız hakni ispatlaştı hiç neme yaramaydı. Mesela biz oylayımız. Malum bir adam mesela değil bir işini kılıp o azrak vaktin keyin öy aldığı ya ki maşini satıb aldığı olsa biz şu vakitte üzümüzni qanda bir işten tutanmay kalımız, yaman guman kılıştın. Çünkü oylayımız, bu qanda bu pulunu taptı. Çokum bir yerlerden kelgen nersini bu caylaqlık, bu sokaklık da oylayımız. Ama bu mesele hakkında onun bir paketi var mı? Ya bir yerden köygen tutkan bir hüccet kılgıçılık delili var mı? Yok. Mutlak köpünün yok. Şu bazada ekıvatkan barlık gumanlarını şimdi işen güçlerden sorap baksanlar oturup tamam. Siz bunu nereden aldınız? O nereden anlattı ki? Nereden köydünüz ya vakti bu asla kendine kelgen vakitte perezga yanıp kaldı. Yani hem de oylap baksı bu nereden tapıdığını, onu onda bir soğudusun çukum andacık pul tapanmaydı. Onda bu pul tapanmagandan qaraganda bu öyünü alanmasına gerek dep oylaysınız. Ama o siz bilmeydiğin başka bir iş buluşu mümkün bir yerde. Şuna mani unutup kalmasımız lazım. Guman hakni ispatlaşta hiç neme yaramaydı. Ama biz hakni ispatlaşta gumandan başka nersege tayanmayımız. Kızıkarlık yeri hazır. Allah yeni bir ayetten ait inik kılıp deydi. Sen bilmeydiğin nersenin yenide tuma. Yani sen o hakkında hiç kandak malumatın olmagan bir nersege ergeşme. Onu asas kılıp alma. Emniyette şu 1400 yıl burun Allah biz Müslümanlığa bir ilmi tefekkür kılışın bir metodunu ügütüvatıdı. Yani sizler bir nersege ergeşmekçi bolsanlar, çukum ergeşmekçi bolgan nersenler hakkında ma'lum bir paket, delil, bir bilimgi olanlar. Hatta bir nersege bilmesenler, derhal onunla esilvanmanlar, onunla ergeşvanmanlar devatıdı. Onun keyindeki ayet ne ayeti mühim. Onu dep bolgandaki nimdeydi? İnsan kıyamet günü kulağı, küzü, kalbinin kılmışları üstüde çokum sual sorak kılındı. Yani sizler bilmeydiğin nersenlerge ergeşmanlar dep bolgandaki kulak, göz, kalp. Yani kulak, göz, kalp neme? Del insanın sezgi azaları. Yani insanın biliş azaları. Biz kulağımızda anlayan uçurlar, küzümüzde görgen uçurlarını minimizde pişiklap işleş arkalık bilimgi yolumuz. Yani sizler ma dünyada anlayan yakanda nersenler, köygen yakanda nersenlerge derhal ergeçsenler, bir ispat pakit talep kılmışsanlar. Xuddi, bunda desek hemdi. Yani beşi yok kuzupqa okşaş, qanda hayvanın keyniga ilip qo'ysa ketaversanlar, eshakning keyniga qistirib qo'ysin mansanlar, otning keyniga qistirib qo'ysin mansanlar, men nega menyapman? Mana meni qayaga ep menyapti? Deyishni o'ylamasanlar, sizlar ma'nodan hisob bersizlar, deyapti. Ya'ni biz bilish organlarimizdan hisob beramiz. To'g'ri bilishga intilmasligimizdan hisob beramiz mohiyatda. Hamda asli shu pok orqali fikr qilish, shu tafakkur masalasi İnşallah biz yeni bir derste toxtalamiz. Bu ayrım bir, nəhayət mühim bir çoğun tema. Çünki bu biz Müslümanların, Uyghur Müslümanların ecellik bir acizliğimiz
Ecellik bir acizligimiz nima? Ush tefekkür qilishda, fikir yurgizishda, ma'lum bir masala haqida xulosiga kelishda, unda mantiqiga, logikaga asoslanmaymiz. Dalil poki talab qilmaymiz. Hatto ma'lum bir WhatsApp topidagi ma'lum bir gap, o'liq ishonchlik manbadan kelsin kelmasin. To'rda uchirgan bir gap, notanish odamlarning og'zidan chiqqan bir gap bizning ma'lum bir masala haqida kesgandek hukm chiqarishimizga yetarli. Halbuki biz bu xil fikir qilishdan intayin cheklangan. Yuqoridagi bir qancha oyat bunday ro'shan ko'rsatib turdi. Hatto Alloh Qur'oni Karimda Makka mushriklarining tafakkur qilish usulini sifatlab bundoq deydi. Ularga haqqa ergishinglar deyilsa, ular nima deydi? Biz ota-onamiz ergashgan yo'lda mangamiz deydi. Halbuki ularning ota-onasi bu narsa haqida hech qanday bilimga ega bo'lmagan tursa, nima deb buni tanlab oldi deydi. Ya'ni Makka mushriklarining tafakkur alohidligini ular ma'lum bir fikrga, aqlga, o'ylanishga tayinib, andan keyin dinni rad qilyapti emas. Aksicha, ishqib ota-onam bundoq qilibdi ekan, bu mushu to'g'ri deydigan, pok talab qilish emas, balki burun qanday to'g'ri bo'lgan bo'lsa, hozirmi to'g'ri, hozir to'g'ri bo'lgan narsa kelgusidami to'g'ri deydigan qarg'ulash agishni Makka mushriklarining bir ajallik tafakkur ojizligi sifatida ayiblayapti. Biz bilib bilmay amaliyotda o'zimiz musulmon bo'lsakmi, shu to'g'ri hukm qilishda, to'g'rini dangsashda, uni elgakdan o'tkazishda ana shu xil mushriklarning, ana shu xil qo'rqinchli tafakkur alohidligiga biz bilib bilmay ega. Biz palonilar haqida, paloni tashkilotlar haqida, hatto tarixdagi nurg'un inqilobchilarimiz haqida chala bilib olgan paketlarimizga tayinibla birisini xoin, birisini paloni deyishimiz ajoyib oson. Ammo o'sha kishi haqida bir leksiya so'zlang desa, hech qaysimiz bir tafsiliy ma'lumotga ega emas. Bu naqadar yomon illat. Chunki odam bilgan bilimiga asosan harakat qiladi. Natija harakatdan tug'iladi. Ya'ni agar bilgan bilimingiz xato bo'lsa, bu xato bilim sizni xato harakatga, xato harakat xato natijaga yetaklaydi degan gap. Endi yomon gumonning, endi biz bir inson bo'lib sifatimiz bilan har xil sabablar tufayli saqlanmay qolamiz. Ba'zi nafsimiz tortib qoladi. Shu xil yomon gumon bizning psixik ehtiyojimizni qondirdi. Ba'zi o'zimizda bir xil shunda bir moyillik bor. Bir vaqtda bir hikoya anglagandim, bu menga ta'sir qilgan. Amaliyotda ba'zi yomon gumonlar nima desa, biz o'zimiz yomon gumon qilishga moyil bo'lganligimiz uchun boshqalar haqidami bu chuqur mushundoq o'ylaydi deb tabiiy yo'sinda biz bilib bilmay biz yushurinimizda o'zimizga qiyos qilib turib hukm qilib tashlaymiz. İki kichik bola, bir qiz bilan bir o'g'il bola tosh o'ynabdi. Bu tosh o'ynab oxirida ayriladigan vaqtida bu ikki bola deyishibdi birisi-birisiga. İkimiz birisi-birimizdan qo'lidagi eng chiroyli toshni sovg'a qilaylik deb. Ma'qul deb ikkisi toshini tiqib bir uzun xillab, ikkisi birisi-birisiga eng chiroyli toshni sovg'a qilibdi. Shunday ikkisi xo'sh deb ayrilibdi. Uyga borib yetibdi. Ammo o'g'il bola u yoqqa o'lib, bu yoqqa o'lib hech uxlayolmabdi. Ko'ngli nahayat bir yerimmiş bu. Bu neymiş ki ko'ngli yerimken dese, aslida u eng chiroyli toshni biray deb bulab, shart dedi. Eng chiroyligini o'zim ep qilib, mani biraychi deb bu o'tirhalroq bir toshni sovg'a qilibdi. Shuni bilan u neymiş ki uxlayolmabdi, u o'ylabdi. Qiz bolam chuqum menga bu eng chiroyli tashini bermadi. U menga bergini chuqum o'sha sat tashi bo'lishi mumkin deb ayni o'ylabdi. U neymiş qanday o'ylaydi? Chunki o'zi shunday qilganligi uchun ana shunda o'ylab qoladi. Hem de yaman gumanның ziyarları intayin jiq. Birisi tayyor bir münasebetni buzdu. Yani Müslümanlar arasında buluşqa tegishlik, qarindoshlar arasında buluşqa tegishlik ishonchni o'ltirdi. Biz guman qilgan bir odam bilan birga ish qilolmaymiz, tijoratda sherik bo'lolmaymiz, hamkorlasholmaymiz, chunki biz guman qilamiz. Bizning nazarimizda u yaxshi odam emas. Endi bu aramiz buzilgandan keyin hamkorlik yo'q degan gap, bir uyushgan bir millat, uyushgan bir ummat, jamiyat, davlat yo'q degan gap. Ya'ni kichikgina bir illat biz bilib bilmay yomon yo'g'on oqibatlarga sabab bo'ldi. Ikkinchisi, o'zimizning kayfiyatni vayron qildi. Chunki bir odamning qalbidagi, atrofidagi kishilar haqidagi yomon gumon, agar u odamning normal bir psixikasi bo'lsa, uni hargiz rahat qo'ymaydi. Chunki atrofidagi hamma odam gumonliq. Birisi unda yomon yeri bor, birisining bunda qiliqi bor, birisi bunda qilishi mumkin degan vaqtda sen qandaymi kayfiyating yaxshi turdi. Payg'ambar alayhisalom bu vaqtda nihoyat muhim bir hadis so'zlabdi. Mushu hamma odam nachar, o nachar, bu nachar degan adam eng nachar. Payg'ambar alayhisalom bunda bir hadisi var. Biz ba'zi shunday o'ylaymiz ya, hech kim bizga yetmaydi. Jamoatning adami bizga yetmaydi. Imom masjidning jamoati bizga yetmaydi. Oyat o'qib kelganlar bizga yetmaydi.
Ahirgi hisobda asta-asta biz eshib qolamiz. Payg'ambarimiz debdiki, shu hammasi nachar deganlarning eng nachari amaliyot ashadam shu. Amaliyot unda bo'lmaydi dunyoning ishlari. Endi oxirida endi yomon gumondan qanday saqlanamiz? Bu yomon gumon bu kadar qo'rqinchliki, unda biz qanday saqlanamiz? Menimcha birinchisi yuqorqi oyatlarni har doim o'zimizga eskartmak lozim. Ya'ni haqiqatan ba'zi gunohlar, ba'zi gumonlar gunohdir deydi. Demak, bir gumonning gunoh ekanligini bilsak, gumon bilan fikr qilishning mushriklarning tafakkur qilish usuli ekanligini bilsak va payg'ambarimiz hadisda buni nihoyatda qattiq yolg'onning eng kattasi deb aytganligini bilsak, albatta shu gumon qalbimizga kelib qolsin, o'zimizda turimizni yalaymiz. Yo'q. Allah Qur'onda bunda debdi, payg'ambarimiz bunda debdi. Men bu gumondan saqlanay deyalaymiz. Ikkinchisi, bu boshqalarning maqsadini ko'rchilamaslik. Men oldingi bir darsda bu to'g'ri qazaq to'xtaldim. Unda pilak bo'ylab hamak izlash aytgan bir gap bor Uyg'urcha. Ya'ni bir ipni tutib olsak, tatib eng oxirgi yetkimiz kelib qoldi. Shu insonlarning muddaosi, maqsadi haqida uqmasaqchi deyolmaymiz. Bu yaxshi ish emas. Bu yaxshi ish emas. Bizga nisbatan tashqi harakati yetarlik. Allohga nisbatan uning niyati muhim. Ama insonlarga nisbatan bizning tashqi harakati muhim. Niyatini yaxshi gumon qilamiz. Ikkinchisi, yaxshi gumon haqida bo'lishga tirishing. Ya'ni o'zingizni zo'rlang. Ba'zi vaqtda yomon gumonga tabiiy ketib qolamiz. Ammo zo'rlang. Payg'ambar alayhisolamga bir sahobi keldi. Ya Rasululloh, mening bolam tug'ilgan. Tirisining rangi bizga o'xshamayotdi, ya'ni onasi bilan dadasiga o'xshamayotdi deb o'zining sal gumonini bildirdi. Shunda Payg'ambar alayhisalom, "Sening tugilaring bormi?" dedi. "Ha" dedi. "Qanday rangda?" debdi. "Qizg'uch ranglik tugilarim bor" degandan "Boshqa ranglik bormi?" debdi. "Oq ranglik bu tugi bor" dedi. Bu oq ranglik tugi nereden kelgan degandan keyin balki tugamning burunqi oti bo'lardan kelgan bo'lishi mumkin degandan keyin bu o'xshash ahvol emas bu, balki sening balangmi shunda oti bo'larini tortgan bo'lishi mumkin deb yomon gumonini Payg'ambar alayhisalom qappeldan uzib etgan. Sen unda gumon qilma. Unda ishim bor jahonda. Uchinchisi, bek muhim fazilat. Bu shu asossiz ig'volarni yoki shunday keldi-ketdi gap so'zlarni bu da delillashdan iborat bir odatga odatlaning. Anglab bo'lguncha ishonmang. Uni bir delillashni o'rganing. Bizda bo'lishga tegishli eng muhim fazilatlarning biri. Anglab bo'lguncha ishonmang. Hatta ishonchli bir odam kelib degan taqdirdami, deb bo'lgandan keyin mumkin qadar bir qancha manbadan surishtirish orqali andan keyin hukm qiling. Herkes anglab bo'lguncha ishonmang. Shu Alloh Qur'oni Karimda ey mu'minlar, agar sizlarga bir fosiq odam xabar olib kelsa, sizlar uni aniqlanglar deb buyruq qilgan. Payg'ambar alayhisalom vaqtida Bani Mustalaq qabilasidan biraylan kelib, o'zi musulmon bo'lmoqchi bo'lganligini ifodalaydi. Shunlar u musulmon bo'ldi, endi sen namoz o'qigin, zakot bergin. Degandan keyin u odam deydi, men qaytib berib, o qabila boshlig'i chunki. Men qaytib berib, qabilamdan zakotni elib to'plab turay, falon kuni sizlar elchi avatsizlar, elchi avatgandan keyin men zakotni ularga beray deydi. Şunu olan Peygamber Aleyhisselam bireylerini elçilikki evetidir şu günüsü. Ama o adam saklasa bu öyle ki kemmeydi şuna oğlumu da yolgu çıkıp durup saklaydı. Acaba kemmedi bu Peygamberimiz çok mühendisli turattı. Hiç kemmedi dedi. Şunu olan karısı hiç kim kemmedi. Şuna bu adamlarını elip Medine'ye karab yolgu çıktı. Medine'ye karab yolgu çıkan vakitte Peygamber Aleyhisselam evetken elçiliğe güçraydı. Ya siz neye mağdınlar diyen ki silinin kaşınlığa mağdı. Neymiş ka dese sizlar qurolliq tayyorlab Madinaga hujum qilmoqchi bo'libsizlar. Shu sababdan payg'ambarimiz bizni berib ularni qishga berib kelgan dedi. Shunda evet deganki u dedi. Ya bizga hech kim kelmadi, biz saqlab turdik. Shu nima ish bo'lgan deb keldik dedi. Asli nima ish qildi bo'lgan? Evatilgan kishi yerim yo'ldan do'q qarab, yiroqdan qarasa yo'lda jeyiq odamlar turgan. Ular bular otlarini tayyorlab qaraganda hujum qilmoqchi bo'lgan o'xshaydi deb, uning qishga berib boqmay darhol keyiniga qaytib bu öyle ispatlanmagan haberini Peygamberimizge yetkizgen. Bunu hücum qilmoqchi bo'libdi deb. Şunun bilan bu ayet nazil bo'lgan. Bu ayetin nazil bo'lish arq ko'rinishi mushu. Ya'ni mushuni dalillamaganligi uchunla bu yerda qon to'kilishdan iborat nihoyat qo'rqinchli, musulmonlarning orasida bir urushlar qilish ehtimolligidan iborat yomon bir oqibat kelib chiqili tas qolgan. Shuningdek dalillash bek muhim bir fazilat. Endi to'rtinchisi biz qanday qilsak saqlana olamiz? Agar biz ma'lum bir kishi haqida yomon gap anglasak, biz buni boshqalar bilan muzokara qilib pudo qilishdan burun bir vosita shu odamning qishig'i berib, shularni aniqlaylik.
Kardeşim ben senin hakkında bunda gap anladım. Muşini bir tushundirib qo'ygan bo'lsang, sen haqida yomon gumon bo'lashni. Yomon gumonda turish meni hassiz qildi. Buni bir tushundirib qo'ysang deb ular bevosita so'zlashdi. Payg'ambar alayhisalom vaqtida nihoyat og'ir bir jinoyat yuz berdi. Ya'ni Makkani fath qilish harbisida Hatib ibn Balta'a deb bir sahoba ilqimida aniq desak bir xiyonat, bir xoinlik qildi. U qanday? Ya'ni Makkaga qaysi yo'llardan kirishning xaritasini Mekkeliklerge haber qilib qo'yishga bir xatdan birini yezib, bir ayolning chechining orasiga qistirib, evetdi. Peygamberimiz bunu farishtaning vositasi orqali bilgandan keyin Hatib ibn Balta evetgan o ayolni yerim yo'lda tutib yondirib akeldi. Bunu anglagandan keyin Hazreti Ömer bu aniq bir xoinkan, munofiqkan derhal kallasini Alloh degan vaqtda yo'q. Uni mening qishimga akilinglar dedi Peygamber alayhisalom. Hatib ibn Balta'ni Peygamberimizning yanına akelgandan keyin Hatib ibn Balta'dan so'radi. Bu nima qiliq? Degenden keyin Hatib ibn Balta'a dedi. Ya Resulullah endi mening xotun balalarım Mekke'de. Endi özleri Allah'ın peygamberi. Özlerini çokum Allah qo'g'daydi. Ama rastın desem ben şu balalarımga şu Mekke müşrikleri bir xatar yetkizib qo'yarmi deb ensirab, qo'rqib, shu shunday qilib saldi. Degenden keyin Peygamberimiz Hatib to'g'ri aytdi. Shuning bilan Hatib ibn Balta'ning özrüsini qabul qilib, uni kechirib etdi. Hech qisi yo'q dedi. Da o'ylab baqlama kichik jinoyat emas bu. Bu bunda o'limga hukm qilgan jinoyat. Ya'ni aniq bir harbiy maxfiyatlikni oshkorlab qo'yish bugungi kundami davlatlar orasida o bir xoinlik, o ko'pincha ahvolda o'lim bilan, yani o'lim jazosi bilan oxirlashadi. Ammo payg'ambarimiz ya uzdim bir so'rab baqaychu deb o'zi bilan yuzlashdi. Oyat nihoyat uchuq pokit bo'lsa-mu, xat chiqib qolgan bo'lsa-mu hatto. O'zi bilan yuzlashib, aning qilish muddaosini sürüştürüp hüküm kıldı. Hakikaten mi keyin Hatib ibn Balta'a nurgun uruşlarda, Hazreti Ebu Bekir devirde nurgun uruşlarda acayip kahramanlık gösterdi. Benim bilişimce Yemame uruşu da, yani Kezzab Musaylime ölen boğa uruşta Hatib ibn Balta'a en kahraman sahabelerinin biri. Hem de beşincisi, yaman gumandan saklanışının beşinci muhim usulü, insanlar hakkında emez, bu da işler hakkında köprek fikir kılış adetleniş. Yani bir insandan kandaklığı, onun turmuş usulünün qandaqlığı, aile durum münasebetinin qandaqlığı, hatta aile tazalığının qandaqlığı degenge o'xshash insonlarga munosabatlik ishlar haqida fikr qilish, shuni deyishni huzurini tutgan va yomon odatni tashlab etib, bunda ishlar haqida o'ylanadi. Mesela biz qilishga tegishli qanday yaxshi ishlar bor. Bugungi kunda Uyg'urlarning beshi shunda bir kun keldi. Mening qo'limdan nima keladi? Farzandlarimizni tarbiyalash uchun qanday yaxshi usullarni o'rganishimiz mumkin deganga o'xshash bunda paydalık işler hakkında köp fikir kıldı ama insanlar hakkında köp fikir kıldığı işten vazgeçildi. Çünkü insanlar hakkında köp fikir kılış bizni del yaman gumanga başlap koyduğun bir xatarlik vasıtalarının biri. Hem de sözümüzle yığın çaklasak, şu hata gumanda buluş her kandak adem saklanışı intihar kıyın bir illet. Olu kitabımız Kur'an-ı Kerim'de, Peygamberimizin hadisinde yaman guman kılışını nahit ağır günahlarının biri süpütüde bizge bir qancha ayet ve hadislerde bizden sevmemizge sağlan. Şolaşqa biz yukarıda tilga algan bir qancha usuldan paydalanıp, eğer şeytan bizni aşında yaman gumanga başlap qalgan vaqtida biz Allah'tan panahlık tilep, meseleler hakkında pakit asasida fikir qilishni, gumandan saqlanishni o'rganaylik. Allah hemmimizni delil pakitga ahamiyat beradigan, asosi yo'q ig'volarga, asosi yo'q gumonlarga ergashmaydigan aql parosati joyida sug'uqqan mo'minlardan qilsin.